markazga kelayotgan ishchilarning aksariyat qismi Mirobod, Yakkasaroy tumanida yig'iladi. Qiziqda, odamlarning ko'pchiligi kelayotgan joydan ga bunday narx belgilash, 12 ming belgilash. Ulardan mablag' orttirishga qaratilgan emas, balki yengillashtirish masalasi bo'lishi kerak. Ko'p keladigan odamlarga differensial qilib turib, deylik 2000 so'mdan qilib qo'yilsa, odamlarga yengillik bo'ladi. Eng qiziq tomoni, Toshkent shahrining boshqa hududlarida aholi faqat yashaydi-yu, lekin ishlamaydigan, ishlasa soni kam bo'lgan qismlarda summalarni differensial qilib qo'yilgan. 6000, 7000, 8000 summalarni ko'ryapmiz. O'zi qimmat aslida. Aslida qimmat. Qiziq bir voqea bor-da. Shuning uchun bu yerda so'ralayotgan narsa mutasaddimi, eshitayotgan odamlarda to'g'ri tushuncha bo'lishi kerak. Kimnidir tanqid qilish emas, balki imkoniyatni, vaziyatni odamlarga tushuntirish so'ralyapti xolos. Qo'yilayotgan markazdagi joylarda asosiy Sharof Rashidov ko'chalari, Yahyo G'ulomov ko'chalari, xalqqa tanish bo'lgan ko'chalar. Asosiy markazlar, xalq tilida C1 degan markazlarimiz bor. Ovqatlanish paytlarida to'lib ketadi. Hatto pullik turargoh chizib qo'yilgan bo'lsa, hattoki pulli turargohlar shunday tartibsiz chizilganki, bu yerga kelgan ikkinchi odamga xalaqit beradi.